Assalomu alaykum aziz ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, azizlar, vatandoshlar. Mana ko'rib turibsizlar, Paxtaobod tumani Tentaksoy yoqasidagi chiqindixonaga aylanib ketgan ko'plab hududlarda tozalash ishlari boshlanibdi. Ular Shuratbek Qo'shabayich bir gapni ta'kidlab o'tgan yaqindagina, pokizalik bor joyda albatta barokat bo'ladi deb. Hakikaten o insanın bu yapıyor, albu 100% koşulamız. Şimdi ne madise buladı. Hazır ikinde tabiat katastrofalarını gözler yapan kurup duruşlar, harhal omurlar sebep tabi afetler bul yaptı. Lakin şunu bilip koşmamız gerek ki tabiat hem hemşe adaletsizlik ki harap türmeydi. Bunu oqibati yaxshiliklar yop kelmasligi mumkin, olib kelmasligi mumkin. Shuning uchun oqar daryolarda qadriga yetishligimiz kerak. Mana Paxtaobod tumani Tentaksoy hududida tozalov ishlari olib borilyapti ekan. E'tibor qaratganlar uchun aynan shu masala bo'yicha e'tibor qaratilibdi. Mana tozalash ishlari olib borildi, jadal ketyapti. Endi bundan buyog'iga bir narsani iltimos qilardikki, e'tiborli bo'laylik. Fuqarolarimizdan iltimos qilardik, bu darajada ishlarni qaytib takrorlamasligiga sababchi ham bo'linglar, iltimos qilamiz. Befarq bo'lmaylik, chunki kelajak avlodlar oldida har bir fuqaro, har bir shaxs, har bir mansabdor hammamiz javobgarmiz. Ertaga buni ko'rib urg'ayotgan yoshlar, demak, axlatlarimizni daryo qirg'oqlariga tashlasak, bu narsalarni oqqilsak bo'lar ekan degan o'yda katta bo'lib qolishmasin. Biz avlodlarimizga, kelajak avlodlarga bu hududlarni pokiza, pok holatda topshirsak, ular ham shu poklikning qadriga kelajakda yetishib qadrlaydi. Iltimos azizlar, to'g'ri qabul qilinglar va e'tiborsiz, befarq bo'lmaslikka harakat qilaylik.